O'sha siz bilgan so'zlar Andijon shevada hamda Xorazm shevasida gaplashamiz. Peshona. Manglay. Mo'nglay. Chiroyli eshilar ekan. Oshqovoq. Kadi. Kadi. Kadi somsa. Kadi monti. Tushundim. Shipirgi, ya'ni supurgi. Sipsa. Sipsa. Ha. Paqir. Chalak. Chalak. Andijon shevada mayoqqa. Beraga. Beraga. L. Mi? Beragal. Ha. Shoti. Zangi. O, zangi. Jichcha. Ozgina. Ozgina. Sabzi. Gashir. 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 Semiz. Dobbi. Dobbi. Sendim dobbisan. Mana qiznimcha dobbi deyishar ekanda. Ha, semizlarni tushunadi. Ashaqqa bor. Ashona bor. Ashonam bor. Xo'p, yana bizda jiji. Papa buvak. Papa buvak. Ikkita kimlardir papa deydi, kimlardir buvak deydi. Biz jiji deymiz. Andijon shevada. Dugona, dugana. Yo'q, bizda Andijon shevada oshna, o'rtoq. Chikon. Jo'ra. Qizlar chikon bo'ladi, yigitlar jo'ra bo'ladi. Men hozir chikonimga SMS yozib. Chikoningizga SMS yozasiz. Paypoq. Jo'ra. Jo'rab. Eshitish boshqacha ekan. Iloq, ilamaloq. Yilimji. Yilimji. Ha. Elon Musk yoki. Yilimji. Yilimji. Sovuq ham emas, issiq ham emas. Biroz. Ozgina. Sal. Sal. Bitta. Ha. Har xil emas. Dum. Quyruq. Oo. Quyruq. Dumini Bir balosi bo'lmasa shudgorda quyruq na qilur deydi-yu. Quyruq shunda dum ekanda, ustoz. Dum bo'ladi. Bilib olinglar. Bilib olgin bo'tam. Yana qanaqa so'zlar bor? Xorazmda. Xorazmda bilmasam yana qiziqarli nimadan shevamizga xos. Salom. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Jonlimisan? Qayerdansan? Nerdansan? Nerdansan? Yoshing nechida? Necha yoshsan? Necha yoshsan? Necha yoshsan? Yana bizda qayoqqa ketyapsan? Nera boryapsan? Oo. Shevamizda farqimiz bor ekan. Nima qilaylik? Yana qanaqa gaplar bor? Bo'ldi. Yana chiqaveradi gaplashib o'tirsak. Bo'l. Qisqacha shular. Kayfiyat uchun. Kayfiyat uchun. Kelinglar bizani texnikumimizga. Kelinglar Andijonimizga. Ashunaqa. Tushunding. Baribir shunaqa bo'ladi-da, ustoz. Yong'oq, g'o'z. Oo, g'o'z. Bizda g'oz deganga o'xshab ketar ekan. G'o'z. Bo'ldimi? Tugatamizmi? Tugatamiz. Esa yaxshi. Ishlaringni ketaveringlar. Bilan men ishlarim bor. Tushunmadim, ustoz Andijon shevada gapirib boring. Bo'ldi, menda ishing bo'lmasa uyingga bor degani. Ketyapmiz, bo'ldi. Yaxshi.